Hurmatli xaridorlarimiz, hurmatli klientlarimiz. Hozir mana bunaqa двойка larimiz kelgan, tepa-past. 120 рост dan 180 рост gacha размер larimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Man o'rtacha 56 размер kiyaman, 56, 56 ga tor bo'lgan u, o'rtacha 50 размер gacha bemalol размер larimiz bor. Ranglarini ko'radigan bo'lsanglar, Mana bunaqa rangda kelgan. Xohlasanglar, mana bunaqa modelimizda bor. Bularning eng kichik размер i 120 рост dan 180 рост gacha bo'ladi. Kelib bemalol xarid qilishlari mumkin. Manzilimiz Askiya bozori, 27-do'kon, hammalarni kutib qolamiz. Bularning narxlari 135 ming. Kelaverasizlar bemalol. Telegram, Instagram, YouTube nomidan xohlagan odamlar kelsa, o'rtacha 120 ming atrofida qilib beramiz. Rahmat hammaga, salomat bo'lasizlar. Agar mana bu двойка mizda kimga yoqqan bo'lsa, narxi, sifati, качество, tepalari полностью bo'ladi, резинка bo'ladi. Mazza qilib kiyadigan. Yoqqan bo'lsa, bittagina layk shunday qizartirib, bizga obunachani bosib, bemalol kuzatishni davom etaveringlar. Hali bundan ham zo'r скидка larimiz bo'ladi. Rahmat hammaga, salomat bo'lasizlar.